yok o aramızda. Bu masa birden yenilgi olmasa boş bilen tur aramızda. Yok, son oradan derdi işler. Bu Cenk'e kadar. Cenk'den keyi ne Cenk'de Cenk'e kadar toy kılıp Cenk'e kadar. Hazır çok Cenk'e kutladı. Mesela hazır Cenk'e kutladı. İlyana çok. Yo yo hazır parkette basketten sağ. Assalamu alaikum. Murat Cuma, Cuma. Cuma var mı? Cuma. Hocam, çapanı getirin ona. Arkadaşlar yine yine yapıyorsunuz. Boya gelmeyi yıkılayla bir şey. Kesemem kitlemem yıkılayla. Yeah, o siyah aşağı. Salam aleyküm. Yaşasın. Gel gör, siyah aşağı olsun. Maladeyiz. Sundukta paça kadiyak surat. Salam aleyküm. Valla... Kani par, hep bir aslanım. Özüm böyle iş kızım gel. Yaşmasınız. Lala. Yeah, salam aleikum. Arsençik, my brother. Boshladim. Olimlar, tabriklaymiz sizni. Va ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda Jang avvalan bor bizlar plan qilgandek bo'ldi. Nimaki biz 2 oy davomida saperlikni to'liq o'rganib, qayerda kamchiliklar bor, qayerda kuchlilar bor, hammasini bilardik. Nimaki bu desitni pancher edi. 22 ta g'alaba, 20 ta nokaut bilan nokaut yuradi. O'shanga biz har doim distansiyani yaxshi ishlab, avvalan bor udar o'tkazmaslikka harakat qildik. Ko'rgan bo'lsizlarga ko'proq ikkinchi nomer bo'lishga harakat qildim va distansiyadan ko'proq ishladim. Demakki, bu bizning plan edi va albatta, ya bu yerda yana trenerni ham ko'p o'zining nazarida bor, shu bor. Bu yerda trenerni o'zgartirib, yana albatta o'zbekistonlik trenerlardan Ravshan Hojayevlar bilan aloqada bo'lib, ular ham menga uning qanday yaxshi tomonlarini, yomon tomonlarini aytib, birgalikda bir plan qilib, mana shu planni ushlab oxirgacha to'g'ri oldinga intildik. Chunki ba'zi toifasi ham albatta bu 12 ta jang qildim. Bu 140 pound, bu 63,5 kg-da. Bu jangimda birinchi marta 62 kg-ga tushib va albatta eng shu kuchli o'ntalikdan menga sapernik berishdi. Va endi bu yog'i oson bo'lmaydi. Mana shu ABF kamaraga sohib bo'ldik hozir va shuni hozir bitta himoya qilib, nasib bo'lsa, jahon chempionatiga harakat qilaman. Nasibda xafa bo'ldim. Ko'pchilik o'sha kuni shu Canelo bilan Bivolni jangiga ko'proq e'tibor berganligi uchun sizga sezildimi bu narsa? Sezilgan yo'q. Bu nimaki, mani o'zimni planim bor edi, mani o'zimni maqsadim bor edi, g'alabam bor edi, shunga intildim xolos. U narsaga e'tibor beramiz. Neki, butun zal ham, lekin hamma bu jang men o'ylayman, Canelo'dan keyin bizaniki eng yaxshi janglardan biri bo'ldi. Neki, o'sha zalda ham juda ham ko'pchilik baqirib kelib, hamma rasmlarga tushib, iliq fikrlarni qo'llar ishdi. Tasdiqladingizmi? Kimga? Bivolga.
Albatta, unaqa sportchilar mingtadan bitta chiqadi, milliontadan bitta chiqadi. Nimaki, unaqa bir xotirjamlik hammaga ham yo'q. Hech kim ishonmagan o'zidan tashqari. Va shuni isbotlab berdiki, нету ничего невозможного deydi. Iloji siz narsani iloji yo'q deydi. Hamma narsani iloji bor. Mehnat qilsa o'ziga ishonsa albatta g'alaba qozonadi. Vazningizni o'zgartirganingiz qaysi mana ta'sir qildi sizga shu jangda? Yo'q, men o'ylayman yaxshilikka ketdi bu narsa. O'zimni ancha yaxshi his qildim. Chetik his qildim. Yana og'zimni udarlarimni og'irligini, og'irroq bo'lganini his qildim. Mana shu men buga o'ylayman, dalnechida menga yordam beradi bu narsa. Fintingizni ko'rmadik mana bu choq. Sochi uzun gapiradigan bor-u, nimaga sakramadi dedi, esimdan chiqib ketdi dedim. Unaqa udarlardan kesdim esimdan chiqadi. Va asos istavali kelsak. Yo, sabab san berdi. Ha, to'y qachon? Ana sizni ham tabriklaymiz. Hozir kelishingiz bilan va'da bergansan dedingiz. Demak, bu sizning eng katta shartingiz. Mana so'z berdim. Uylantirish shartini qo'yinglar. Jangga ham onasi tug'ilgan kunga bo'ldi. Tug'ilgan kuni bo'ldi jang. Birinchi mayda bo'ldi. Biz sovg'a deyolmaymiz, sababi doim mana shu jang paytida men ko'rishni xohlamayman degan. Shuning uchun sovg'a deyolmaymiz. Ko'chaga chiqib ketdi ona. Shu yerda katta sovg'a nima bo'ladi? Oh, İkinci uçurda kim kelin? Ana kurdun ikinci uçurda mı? Ana çok. Şahsen yok legiga. Tarafın olup yok kelin deyiz ha. Bunu yoluna gelin. Müzik. Çünkü bana oğlunuzu prioritetler gibi karış gerek. Böyle doğrusu prioriteti de kariyere bulturken iki deyken onalar gibi nasıl yapmayalım. Kompromis topuş gerek. Onasını yoş legiden, her kim onası mesela fazla bana kartı geçmek yapamaydı. Şu yoş legiden bu onası protif. Boks gerek. Bu yokuş gerek. Xudoga shukr, kechagimiz mehnatladi. Shu O'zbekistonimizda katta sharoitlar, xudoga shukr, mana shu murabbiylar, hammalari bilan qo'llab-quvvatlab mana shu kunlarga erishdik. O'qishni ham tugatdik, magistraturani ham tugatdim, magistrman. Endi shu oldiga birinchi maqsad qo'ygan shu oltin kamaradan o'tish. Birinchi Murodjon Ahmadaliyev olib keldi O'zbekistonimizga. Bu yo'g'i doks baxshilarimiz ko'p, inshaalloh olib keladi. Endi baribir ona duoga uy bo'ladi. Onangiz duolari bilan ko'p narsaga erishish mumkin va yana bir bor uni rozi qilishchi ma'lumcha niyatlarga qo'shiladilar o'zlari. Harakat qilamiz, xudo xolasa. Bitta savol, raqiblar uchun siz uje o'qilgan kitobsizda. Eng Rio'dagi ma'lumki g'alaba xuddi shunaqa jang bo'lishini biz kutyapmiz. Kamarda olish o'zimiz. Buning uchun nima qilaman deb o'ylaysiz? Albatta, mehnat. Mehnat qanchalik ko'proq mehnat qilsangiz, qanchalik ko'proq o'zingizni qiynasangiz agar xudo qarab turibdi. Mehnat sizga yarashasini beradi. Yurgan qadamingizga qarab hammasini faqatgina sportda emas, hayotda ham qaraydi-da. O'sha uchun to'g'ri bilish kerak. Qalbini to'g'rilasak agar ringda ham yaxshi bo'ladi. Keyingi jang qachon bo'ladi endi? Xudo xolasa hozircha men damdaman, jang haqida o'ylaganim yo'q. Nasib bo'lsa bir 2 hafta ichida aytaman qachonligini. Asosiy savolimiz qolib ketdi. Yo'q, yana savolim. Asosiy hammasi. Bu boya javob berilmasdan qolib ketdi. Nima qilamiz endi bu yoqda? Qaysini? Uylanish. 2 oyda. Uylanishmi? Yo, yilning oxirida deganman. Yilning oxirida. To'g'rimi? Hammasi telefon gap. Lekin klientlaringiz. Albatta turish kerak onda ham. Shu yil xudo xolasi. Shu yil xudo xolasi. Mayli sizga baxtli o'sha ringda ham, hayotda ham baxt. Doim hamroh bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Hammalarga katta rahmat kelganlar uchun. Zagran pasportini tashlaydi. Zagran pasportini tashlaydi. Starshe. Da, ya sam bo'lgan joyda. Yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum.
Здравствуйте, Рагам. Главный организатор. Встречи. Салон. Баркюч. Баркюч. Вот. Я не смеяться. Hangi qarog'imiz? Da, tushinglar, qizlar. Da. Aqlolar haddan bitta. Yana Gollywood rollaridan bitta bo'lsa. Hangi qarog'imiz? Englandiga Wi-Fi'ga ish qo'yiladi. 1 2 3. 1 2 3. Chotka. 20 yilda ko'rsatadi hozir. Bir, üç. Kaka yoksa mayatırım. Ha, tez bergin. Hep biz ucu çıkmaldık.